Bugun chorvachilik tarmog'ida nafaqat chorva mollari bosh sonini ko'paytirish, balki ulardan olinadigan mahsulotlarni ham qayta ishlash e'tibor markazida. Davlat tomonidan sohani qo'llab-quvvatlanishi esa zamonaviy klasterlar yaratishga zamin bo'lmoqda. Muxbirimiz Vobkent tumanidagi yirik fermer xo'jaligi misolida mavzuni sharhlaydi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, hozirda Buxoro viloyatidagi barcha toifa xo'jaliklarida 1,5 million boshdan ortiq qora mol, 2,6 million bosh qo'y echki, 7 millionga yaqin paranda va boshqa turdagi uy hayvonlari parvarish qilinmoqda. Ayni paytda viloyatga Germaniya, Belarusiya, Avstriya kabi chorvachilik taraqqiy etgan davlatlardan 5800 bosh sut va go'sht yo'nalishidagi mahsuldorlikka ega qora mollar, Vengriya davlatidan 35 ming dona naslli tuxum yo'nalishidagi tovuq tuxumlari keltirilib ko'paytirilmoqda. Yana bir e'tiborli jihat, endilikda chorvachilik, qorako'lchilik va parandachilik yo'nalishida faoliyat olib borayotgan xo'jaliklar kengaytirilib, xomashyodan tayyor mahsulotgacha tamoyilini joriy etish, ya'ni klaster zanjirini yaratish borasida ham dadil qadamlar tashlanyapti. Bunga Vobkent tumanidagi Zahro Yulduzi fermer xo'jaligini yaqqol misol qilib keltirish mumkin. Bu soha biz uchun yangi. 1,5 yil oldin bir dona ham choramiz yo'q edi. Keyin yangi endi bitta qo'shimcha tarmoq bo'lishi uchun respublikamizda o'sha oziq-ovqat zaxirasini shakllantirish uchun chorvachilikni tashkil qildik. Birinci boshlaganimizda 14 bosh mol olib keldik. Bir yil davomida hozirgi kunda 500 boshga chiqardik chorvamizni. Chorvamiz 1000 boshga chiqarish rejalashtirib qo'yamiz. Sutni qayta ishlashni ham yo'lga qo'yamiz. Chorvachilik klasterini tashkil qilib, chorvamizni 2000 boshga chiqarishni rejalashtirganmiz. Demak, klaster tashkil qilinadi. Tashkil qilamiz. Davlatimiz rahbari video selektor yig'ilishida hududlarda chorva klasterlarini tashkil etish, sut yetishtiruvchi va qayta ishlovchi korxonalarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash bo'yicha ko'rsatmalar bergan edi. Shuningdek, baliq yetishtirishni ko'paytirish, Sloveniya tajribasi asosida hovuzlar barpo etish masalalari ham aytib o'tilgandi. Shunga muvofiq, mazkur xo'jalikda bu yo'nalishda ham yangi rejalar ishlab chiqildi. Fermer xo'jaligimizda qo'shimcha o'sha baliqchilik tarmog'i ham bor. Hozirda 10 tonnaga yaqin balig'imiz tayyor bo'lgan. Bozorga olib chiqamiz xalqimizga. Avvalambor prezidentimizga katta rahmat. Bizning yoshlarga mana shunday imkoniyatlar yaratib berganlar uchun, bizga mana shu imtiyozli kreditlar berib, ishlashimizda shu xalqimizga yordam tegishiga birinchi o'rinda shu kishilar dalda bo'lib turibdilar. Hozir kunda fermamizda 20 ga yaqin ishchi xodimlarimiz bor, lekin 2024 yil oxiriga qadar 40 dan oshadi. Kunlik 5 tonna sut yetishtirishga tayyor turibmiz. Xudo xohlasa rejalashtirganmiz shunaqa. Ma'lumot uchun, so'nggi 3 yilda viloyatdagi 104 ta zamonaviy 300-500 boshga mo'ljallangan chorvachilik komplekslari yangidan qurilib, foydalanishga topshirilgan bo'lsa, ayni chog'da ular sonini 150 taga yetkazish ustida ish olib borilmoqda. Hozirda xorijdan keltirilgan naslli qora mollar soni 50 ming boshdan oshdi. Yaratilgan imkoniyatlar esa bu ko'rsatkich yanada yuqorilashiga poydevor bo'lmoqda.